Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida an'anaviy o'tkazib kelinadigan velosportning shassi yo'nalishi bo'yicha Bo'stonliq tur hamda Chorvoq kriterium Gran-Pri musobaqalari yana start olmoqda. 27 maydan 31 mayga qadar davom etadigan turnirda erkaklar va ayollar jamoalari o'zaro g'oliblik uchun kurash olib boradi. Musobaqadan avval esa jamoalar turnir tashkilotchilari, UCI komissarlari hamda O'zbekiston velosport federatsiyasi rahbariyati ishtirokida kichik anjuman tashkil qilinib, unda ro'yxatdan o'tish jarayonlari, poyga xaritasi va tashkiliy jihatlar bo'yicha tushuntirish berildi. Yig'ilishda qatnashgan O'zbekiston velosport federatsiyasi raisining birinchi o'rinbosari Kozim O'rinboy Xo'jayev barcha ishtirokchilarga omad tiladi va musobaqada komissar bo'lib ish olib boruvchi UCI vakiliga esdalik sovg'asini topshirdi. Men ikkinchi bor O'zbekistonda komissar sifatida ishlayman. Aytishim kerakki, yurtingizda velosportga bo'lgan e'tibordan xursand bo'ldim. Bunga so'nggi yillarda o'zbek velosportchilarining qayd etayotgan natijalar ham dalil bo'la oladi. Turnirga kelsak, agar shu tempda davom etilsa, o'ylaymanki, yaqin kelajakda Tour de France va Giro d'Italia kabi nufuzli turnirlar darajasidagi musobaqalar O'zbekistonda ham tashkil qilinadi. Ma'lumot uchun Bo'stonliq tur va Chorvoq kriterium Gran-Pri musobaqalarida velopoygachilarimizdan tashqari Qozog'iston, Yaponiya, Eron, Xitoy, Mo'g'uliston kabi davlatlardan tashrif buyurgan sportchilar qatnashadi. Eslatib o'tamiz, Bo'stonliq tur 27-29 may kunlari bo'lib o'tsa, Chorvoq kriterium Gran-Pri 31 may sanasida o'tkaziladi.